Demek 4-cü sualını görüp çıkalım. Sizler bilen ikinci sualın, ikinci mavzunun 4-cü sualımız bu başkaru usulleri deyip nomlanadı. Bu aynen cüda bir kızık mavzu sonlanadı. Çünkü her bir çünçenin özüge yarışı ahamiyatı var. Karan usul degen söz keltirilgen. Usul sözü aynen management demez, başka sahalar orkalı hem sizge yakışı tanış soblanadı. Cümleden işitkensiz, kündelik hayatta bir oylayıp görün, kayırlarda mesela usul degen sözde işitkensiz. Usul, laya fikirlayıp kuramız. Elbette bu usul degen söz ne? Bu Uzbek kuraşı da var, usul ha? Usul işletildi, yani nime kılındı? Usul işletildi, rakip yıkıtıldı, yok ki çalab qoldi yoki yana nimadir bo'ldi yoki umuman hech narsaga erishmadik, to'g'rimi? Chunki raqibning ham o'ziga yarasha aks ta'siri bor, ya'ni teskari aloqasi bor-da. Shuning uchun ham usul so'ziga o'zi aslida shunday ta'rif berilyapti. Tadqiqot qilish yoki ta'sir ko'rsatish yo'li. Endi bu yerda nima nazarda tutiladi? Biz sizlar bilan o'sha ko'rib chiqayotganimiz bu boshqaruvchi obyekt va boshqariluvchi obyekt o'rtasidagi munosabatlarni ko'rayotgan bo'lsak, boshqaruvchi obyekt tomonidan boshqariluvchi obyektga ta'sir ko'rsatish yo'li bu usul deyiladi, tamam. Ya'ni rahbar xodimga nisbatan qanaqa qilib ta'sir o'tkazyapti. Aynan bu narsani boshqaruv, o'sha boshqaruv usuli deb ataymiz. Demak, tadqiqot qilish uslublari odatda tizimli yondashuv, kompleks yondashuv, tarkibiy yondashuv, integratsion, modellashtirish, iqtisodiy matematik yondashuv, kuzatish, eksperiment, sotsiologik kuzatuv kabi tahlilning ilmiy usullari bilan tushuniladi. Endi bu yondashuvlar haqida biz avvalgi savollarda ko'rib chiqqandik. Ta'sir ko'rsatish usullari qanday bo'ladi? Funksional tizim osti obyektlarni boshqarish, ya'ni o'sha tizim osti deyapmiz, o'sha rahbarning quyi pog'onadagilarni boshqarishi. Keyingisi boshqarish funksiyalarini bajarish usullari, ya'ni o'sha boshqarish jarayonidagi har kimda o'zining boshqaruv funksiyalari bor. Masalan, aytaylik, direktorning qanaqa vazifalari bor? Aytaylik, zam direktorning yoki direktor o'rinbosarining qanaqa vazifalari bor? Yoki ishlab chiqarish bo'limi rahbarining qanaqa vazifalari bor? Aynan o'sha funksiyalarni bajarish usullari bo'lishi mumkin. Keyingisi boshqaruv qarorlarini qabul qilishdagi usullar ham bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni o'sha rahbarlik degani bu avvalo qaror qabul qilishdan iborat. Masalan, biror bir holat yuz berdi, o'shani bo'yicha biz qaror qabul qilishimiz kerak. O'sha aytaylik, bajarilsin, unaqa qilinsin, bunaqa qilinsin. O'sha qaror qabul qilishning ham o'ziga yarasha usullari bor ekan. Endi boshqaruv usullari deganda biz xodimlarga, umuman ta'lim muassasalari jamoalariga, endi umuman olganda jamoaga deymiz, ta'sir ko'rsatish usullari bo'lib, bu usullar qo'yilgan maqsadga erish jarayonida mazkur xodimlar va jamoalarning faoliyatini uyg'unlashtiradi. Ya'ni biz rahbar sifatida boshqaruv usulini ishlatishimizdan maqsad o'sha jamoaning faoliyatini uyg'unlashtirib qo'yilgan maqsadga erishishimiz kerak. Boshqarish funksiyalari deganda biz quyidagi funksiyalarni tushunamiz. Birinchisi, demak, rejalashtirish. Agar siz biznes rejalashtirish degan fan o'tayapsiz, bu ham bitta managementning bir qismi. U iqtisodiy fan emas, u management ko'yit fan. Chunki biznes rejalashtirish, aynan umuman rejalashtirish bu boshqarish funksiyalariga kiritilyapti. Keyingisi, tashkil qilish, nazorat qilish, muvofiqlashtirish, motivatsiya. Demak, shunaqa funksiyalardan iborat. Ya'ni aynan rejalashtirish, tashkil qilish degan hali fanlarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Masalan, qay rejalashtirish qaysidir yo'nalishlarimiz o'tyapti. Umuman olganda management jarayoni umuman biz o'tayotgan fan bu nazariya hisoblanadi. Aynan nazariyada aynan o'sha rejalashtirish, tashkil qilish, nazorat qilish, muvofiqlashtirish, motivatsiya haqida keyinchalik fan bo'lib alohida nimalar shaklida ham o'tiladi. Boshqaruv usullarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ta'sir qilish xarakteri bo'yicha avvalo bevosita va bilvosita usullarga bo'linadi. Endi bevosita bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri bilvosita bo'ladigan bo'lsa, o'rtada qandaydir yo'llar orqali.
Endi uni boshqaruv usullarini biz uchga bo'lib o'rganamiz. Uchga, demak, tashkiliy, ma'muriy, iqtisodiy, ijtimoiy, ruhiy. Tashkiliy ma'muriy usullar obro' intizom egalikisi uyushqoqlik bilan, iqtisodiy esa moddiy, shu jumladan fiziologik motivlar bilan bo'layotgan bo'lsa, ijtimoiy, ruhiy, ma'naviy, ijtimoiy motivlar orqali amalga oshiriladi. Birozdan keyin aynan har biriga to'xtalganda biz bu qator nimaligini tushuntirib o'tamiz. Mana bu qator haqida. Bu esa o'z-o'zini tutish motivlari, manfaatlar va ehtiyojlarga borib taqaladi. Demak, Delphi usuli haqida endi buni nimada ko'rib olasizlar? Boshqaruv usullarini biz uchga bo'lamiz odatda. Tashkiliy ma'muriy usullar, iqtisodiy usullar, ijtimoiy ruhiy usullar. Demak, birincisi bu tashkiliy ma'muriy usullar. Tashkiliy ma'muriy usullar ma'muriyni biz avvalroq ko'rib chiqdik, o'sha ma'muriy tamoyillarni, o'sha ko'proq hujjatlarga asoslangan deb aytdik, yoki tashkiliy ham bu o'sha hujjat yoki biror bir qarorlarga asoslangan bo'ladi dedik. Boshqarish apparatining muayyan strukturasini tuzish, har bir boshqaruv bo'g'inining funksiyalarini belgilash, kadrlarni to'g'ri tanlash, buyruqlar, farmoyishlar, qo'llanmalar chiqarish, ularning bajarilishini nazorat qilish, topshiriqlar va direktiv ko'rsatmalarini bajarmayotgan bo'linma va shaxslarga nisbatan majburiy choralarni qo'llashda ko'zga tashlanadi. Endi biz shu narsani aytib o'tishimiz kerakki, o'sha odatda tashkiliy ma'muriy usullarning ikkinchi nomi bu majbur qiluvchi usul deyiladi. Ya'ni biron bir buyruq chiqdimi yoki biror bir qaror chiqdimi, farmoyish chiqdimi, siz uni bajarishga majbursiz, tamom. Buyruq chiqqandan keyin yo men nima unday bunday degan gaplarni bu yerda nima qila olmaysiz korxona doirasida, shuning uchun yoki rahbar tomonidan mana bu struktura bo'ladigan bo'lsa, o'sha birinchisi o'sha rahbar tomonidan berilgan topshiriqni siz bajarishga majbursiz. Ya'ni o'sha aynan mana bu usullar bo'yicha. Shuning uchun ham majbur qiluvchi usul deymiz. Bu tashkiliy usullar ma'muriy usullarga bo'linadi. Demak, ma'muriy usullarga odatda nimalar kiradi? Iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish, atrof muhitni himoya qilish, ya'ni qarang, aynan mana bu sohalarda biz ma'muriy usullarni ishlatmasak bo'lmaydi-da. Bo'lmasa atrof muhitni muhofaza qilish, hamma axlatini tashlaveradi, tashlaveradi. Aytaylik, katta qilib bo'lgan jarimani shunaqa shuncha agar nima deydigan bo'lsak, hamma birdaniga o'zini, ya'ni axlat tashlashni to'xtatadi. Yoki mana oddiy ko'rilamizki, pandemiya boshlanganda ham hamma maska taqsin, maska taqsin degan gapni aytdik, lekin odamlar birov taqdi, birov taqmadi. Oxiri otni kallasidek qilib jarimani qo'yib qo'ydik, ma'muriy usul deb bo'ldi, tamom, hamma o'sha bajarishga kirishdi. Ya'ni bajarishga majbur, bajarmasa nima bo'ladi? Bajarmasa boyagi summani to'laydi. Endi odamlar tanlab olaversin, yo unisi yo bunisi. Kengisi xavfli texnologiyalardan foydalanish, zararli ishlab chiqarish chiqitlarini chiqarib tashlashni taqiqlash deyapmiz. Aynan qarang, bu sohada ham biz ma'muriy usullarni qo'llamasak bo'lmaydi. Chunki mana agar kundalik nimani ko'rib borayotgan bo'lsangiz, qaysidir korxona biror bir ishlab chiqarish jarayonini boshlagan va chiqitlarni duch kelgan joyga chiqarib tashlayapti, undan kim aziyat chekyapti? Aholi aziyat chekyapti. Aholi aziyat chekib ko'pchilik bezovta bo'lishiga olib kelyapti. Shuning uchun biz o'shanday holatga ham ma'muriy usullarni qo'llaymiz. Odamlarni sog'ligiga zararli mahsulotni reklama qilishni taqiqlash ham ma'muriy usullar orqali amalga oshiriladi ekan. Endi boya aytib o'tdik, o'sha tashkiliy ma'muriy usullar odatda tashkiliy ta'sir ko'rsatish va farmoyish berish usullari orqali amalga oshiriladi. Tashkiliy ta'sir ko'rsatish quyidagicha shakllardan iborat. Bular loyihalash, ya'ni tashkiliyda o'sha tashkil qilib qo'yamiz, masalan, loyiha. Bitta loyiha, o'sha loyiha bo'yicha bo'ldi, o'sha loyihadan hech kim chiqmaydi. Yoki reglament deymiz. Reglamentni belgilab qo'yamiz. Aytaylik, hurmatli o'rtoqlar, yig'ilishda reglament 5 minut deymiz. Bu nima degani? So'zga chiqadigan 5 minut atrofida gapirish kerak. Bo'ldi, tamom. U 10 minut o'tib ketadigan bo'lsa, 10 ta odam gapiradigan bo'lsa, 50 minut, 120 ta odam gapiradigan bo'lsa, 100 minut vaqt ketib qoladi. Shuning uchun reglament degan narsa albatta mavjud. Bu o'sha tashkiliy ta'sir ko'rsatish ko'p yoki me'yorlash deymiz. Me'yor, o'sha me'yor o'lchovlari bo'yicha
miyorlab qo'yamiz yoki qo'llanmalar tayyorlaymiz. Biron bir qo'llanma tayyorlaymiz, o'sha qo'llanmaga ko'pincha korxonalar o'sha qo'llanma asosida ishlaydi degan. Bu ham bitta tashkiliy ta'sir ko'rsatishning shakli hisoblanadi. Keyingisi farmoyish berish shakllari dedik. Ya'ni buyruq berish, birinchisi mana buyruq berish. Buyruq, farmoyish, qaror, ko'rsatmalar. Endi bu har bir hujjatning endi ish yuritish degan fanda odatda har bir hujjat tushuntirib beriladi. Buyruq nima, farmoyish nima, qaror qabul qilish nima, ko'rsatma berish nimaligini tushuntirib berishadi. Masalan, bu hujjatlar ham farmoyish berish shakllariga kiradi. Ya'ni o'sha farmoyish berish orqali biz o'sha ishchini ishlashga yoki nima qilishga ta'sir ko'rsatamiz. Masalan, aytamizda aytaylik Ahmedov Ilhom 2020-yil 10-sentyabrdan boshlab mazkur korxonaning bo'lim boshlig'i lavozimiga tayinlansin desak, nima bo'ladi? O'sha Ahmedov Ilhom 10-sentyabrdan boshlab mana buyruq chiqdi, o'sha korxonani da rahbar boshliq lavozimini boshlaydi. Endi har bir biz aytib o'tgan mana loyiha, reglament, me'yor men endi qisqa-qisqa tushuntirib berib o'tib ketdim. Mana bu yerda sal kengaytmalari bor ekan. Bu o'sha ma'ruza matnida ham bor. Taqdimotda ham ko'rib tursiz. Buni o'zlaringiz tanishib olasizlar. Men boya aytganim o'sha buyruq nima, direktiva nima, ko'rsatma nima, farmoyish nima hammasi haqida bu yerda izohlar keltirib o'tilgan. Umuman olganda farmoyish va buyruqlarga ham o'ziga yarasha talab bor ekan, ya'ni har bir hujjatning o'ziga yarasha talablari bor. Shundaylar bilan qisqa-qisqa tanishib o'tadigan bo'lsak, birinchidan nimaga asoslanib chiqarilganligi aniq ko'rsatilishi shart deyilyapti. Ya'ni har bir buyruqda asos degan narsa bor-da, asos yozib qo'yadi. Shu nimaga asoslanib, Vazirlar Mahkamasining shu qaroriga asoslanib yoki shu keltirilgan hujjatning shu bandiga asoslanib degan joy albatta bo'lishi kerak ekan. Ikkinchidan, qabul qilingan qaror mohiyati qisqa, ravshan va bayon etilish, ravshan bayon etilishi lozim. Ya'ni bizga uzundan uzoq tekstlar yoki nimalar farmoyishda kerak emas. O'z buyruqlarda odatda ko'rsangiz, ya bir varaq, ya ikki varaq. Agar kattaroq, ko'proq nima bo'lsa, sal ko'proq bo'lishi mumkin. Imkon qadar, masalan, shu asosan dedikmi, bo'ldi. Endi falonchi Ahmedov Ilhom shu bo'lim nimasiga tayinlansin, bo'ldi, ketaveradi. Endi nima uchun tayinlandi u, unda qanaqadir xususiyat bormi, u bu yerda keltirib o'tilmang. Shunchaki agar tanishtirish kerak bo'lsa, Ahmedov Ilhomda boramiz, o'sha yerga o'sha bo'lim boshlig'i bo'ladigan bo'lsa, tanishtiramiz, masalan, o'sha yerda aytilaveradi. Masalan, Ahmedov Ilhom, masalan, shu bo'yicha qobiliyati bor, biz shuning uchun shu narsani rahbar etib tayinlashga qaror qildik, lekin buyruqda bu narsa ko'rsatilmagan. Uchinchidan, ijroni nazorat qilish shakli, farmoyishning kuchga kirish va bajarish muddatlari ko'rsatilishi zarur deyapmiz. Ya'ni o'sha muddatlar har biri. Boya aytdik-ku, 2020-yil 10-sentyabrdan. O'sha narsa ko'rsatilishi kerak. Keyingisi 4-tinchisi, buyruq farmoyishlar qisqa va tushunarli aniq bo'lishi kerak deyapdi. Ya'ni mujmal va umumiy jumlalar, topshiriqlar ijrochilarining buyruq bandlari to'liq va o'z muddatida bajarishga da'vat eta olmaydi deyapmiz. Ya'ni ixcham qulay bo'lish kerak endi hujjatimiz chiroyli bo'lsin-da. 5-chidan buyruq va farmoyishlarni eng qulay muddatlarda chiqarish va ijrochilarga yetkazish kerak. Ya'ni muddatidan o'tib ketdikmi? Endi u bu hujjat bizga kerak emas-da. Ya'ni masalan sentyabr oyida aytaylik qishloq xo'jaligida aytaylik paxta terishni boshlash bo'yicha qandaydir hujjat oktyabrga borib qabul qilmaysiz ki, avgustga borib yoki noyabrga borib. Muddat sentyabr bo'ldi, sentyabrda boshlaymiz, tamam. 6-chidan, buyruq va farmoyishlarni imkon qadar kamroq bo'lishi kerak. Ya'ni bunaqa hujjat kamroq, hamma yoq buyruqbozlik, ular bo'lmasa nimani chiqarib tashlavermasligimiz kerak ekanda. Duch kelgan joyga o'sha nima bo'lsa buyruq, nima bo'lsa bitta chivin uchib ketsa ham buyruq. Daraxt yiqilib tushsa ham buyruq. Yo'q, hamma narsaga buyruq tayyorlayvermaymiz, hamma narsaga farmoyish qilavermaymiz. O'ziga yarasha talab bor bu yerda. Boshqarishning huquqiy vositalari deyapmiz. Ijtimoiy munosabatlarda yuridik qonuniy ta'sir o'tkazish jarayonida qo'llaniladigan huquqiy me'yorlar majmuiga biz aynan boshqarishning huquqiy vositalari deymiz. Ikkinchi usullar majmuamiz bu iqtisodiy usullar deymiz. Iqtisodiy usullarni biz manfaat usuli ham deymiz-da, ikkinchi nom.
Yani böyle nimada gördük ki. Nazı şöyle kaytaman. Dedik. Kim kuramızı ötüp gittik. Ne bana verdim. Maddi dipti. Motivler de yaptı değil mi? Motiv. Şey, menfaatten kim mi? Mesela menfaatke karı hareket kılıp da mı? Doğru mu? Şey, mesela min qaydalar iş. Hamma ishga kirishda asosiy motiv bu yaxshi yashash. Yaxshi yashash uchun nima qilish kerak? Ishlash kerak, oylik olish kerak. Endi iqtisodiyda masalan qanaqa motiv yo qanaqa manfaatlar bo'lishi mumkin? Mana hozir birgalikda sizlarni ko'rib chiqamiz. Mana kredit va foiz stavkasi, ya'ni boshqarishda o'sha endi biz bu yerda bitta narsaga e'tiborli bo'lasizlar. Boshqarish deganda biz 3 pog'ona boshqarishni ko'rib chiqdik, mikro darajada, mezo darajada, makro darajada. Mezo bo'lsa korxona, mikro bo'lsa korxona, mezo bo'lsa o'sha o'rta tarmoqlarda va makro bo'ladigan bo'lsa o'sha davlat boshqaruvi haqida gaplashishimiz kerak. Shuning uchun bu yerda bir korxona boshqaruvi, bir davlat boshqaruviga o'tib ketayotgan bo'lsak, siz hayron bo'lmang. Biz bu yerda aynan korxona haqida gapirishimiz shart emas, chunki biz bu nazariya, xuddi iqtisodiy nazariyaga o'xshagan, bu ham menejment nazariyasi. O'sha nazariya davomida biz nimalar bo'yicha o'tib ketishimiz mumkin? Tarmoqlarga o'tib ketib qolamiz, hozir sanoatdan misol keltiramiz, hozir qishloq xo'jaligidan misol keltiramiz. Endi faqat qishloq xo'jaligidan nima keltiryapti degan xayolga ham bormaysiz. Qaysi nima qulay kelib qolsa shundan misol keltiraveramiz endi. Bu yerda masalan davlat boshqaruvini olaylik, o'sha davlat qaysidir tarmoqlarni davlatda rivojlantirishni oladigan bo'lsa, o'sha sohaga kredit beradi, foiz stavkasini pasaytirib qo'yadi. Agar yo'q, u soha bizga kerak emas deydigan kredit bermaydi, foiz stavkasini ko'tarib qo'yadi, bo'ldi, tamam. O'sha u ham o'sha odamlar qaraydi, agar foiz stavkasiga qarab past bo'ladigan bo'lsa, hamma kredit olish uchun yuguradi, bo'ldi, men ham tadbirkor bo'laman, oilaviy biznes ochaman deb boshlaydi. Agar qaysidir soha bo'lsa, aytaylik, yuqori bo'ladigan bo'lsa, foiz stavkasi yuqori bo'ladigan bo'lsa, kredit berilmaydigan bo'lsa, o'sha sohada ishlovchi odamlar kamroq bo'ladi. Keyingisi soliq. Bu soliqlar ham shunaqa o'sha iqtisodiy odamlarga manfaat beradigan, motiv beradigan bitta nima hisoblanadi. Biz soliqni ko'tarib qo'yamiz. Qaysidir soha agar bizga kerak bo'lmasa, masalan, alkogol ichimliklar deymizmi, yoki shunga o'xshagan. Agar davlat uchun oziq-ovqat nimasini hal qiladigan yoki shunga o'xshagan joylari bo'ladigan bo'lsa, endi soliqni pasaytirib qo'yamiz yoki umuman soliqdan ozod qilib qo'yamiz. Shunday bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Hamma o'sha sohani rivojlantirishga harakat qiladi. Masalan, boj to'lovlari ham xuddi shunday. Aytaylik, chetdan kimdir tadbirkorlar nimadir olib kelayotgan bo'lsa, boj to'lovlari past bo'ladigan bo'lsa, umuman olib tashlangan bo'lsa, ko'proq keltirishga harakat qiladi. Agar boj to'lovlari yuqori bo'lsa, o'sha sohadan odamlar o'zini tortadi. Subsidiya, aytaylik, davlat tomonidan beriladigan qaytarib olmaslik sharti bilan beriladigan qarz, bunda ham xuddi shunga o'xshagan holat. Sanatsiya, bu aytaylik, davlatning ma'lum muddat qarzlardan kechishi yoki kechiktirishi, bu ham shunga o'xshagan holat. Masalan, davlat o'ziga kerak deb hisoblagan sohalarga sanatsiya qo'llaydi-da. Litsenziya berish masalasi, transport to'lovlari, narx navolari ham xuddi shunga o'xshagan. Hozir endi aslida mana bu hammasi mana keyingida nimalarimiz bor? Bor edi, adashmasam, mana soliq, subsidiya ko'ryapsizmi? O'sha biz har birini davlatning boshqaruvchi ekanligi aynan keyingi slaydlarda kengaytmasi bor, shunchaki men o'sha slaydni o'zida tushuntirib berib ketdim. Hamma vaqt ham o'sha islohotlarda bitta narsa belgilab qo'yilgan, davlat bu bosh islohotchi hisoblanadi. Bosh islohotchi hisoblanadi va bitta chivin toza jonimni tegyapti-da. Davlat bosh boshqaruvchi hisoblanadi va davlat bir qator yo'llar orqali iqtisodiyotga o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Yani, ta'sir ko'rsatishi bu boshqaruvda endi. Ya'ni pul zaxirasi hisobiga, ya'ni pul zaxirasi. Qarang, mana davlat 50 ming talikni chiqardi, 100 ming talik chiqar, qanday hamma gullab yashnab ketdi-da hamma. Masalan, pul zaxirasini ko'paytirib qo'ydi. Qayerga borsan, tak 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 o'sha avtomatlar ham pul beryapti, odamlar borib ishini tinchitib kelyapti.
Hadi men dedi bir 20% naqd pul qolishim kerak degan narsasi yo'qoldi. Ya'ni o'sha iqtisodiyotga o'zini qanday ta'sirini ko'rsata oldi davlat mana. Ikkinchi soliq xizmati orqali, endi soliq ham o'sha bitta o'sha davlatga o'zini ta'sirini ko'rsatuvchi nima hisoblanadi. Endi davlat o'zi faqat odatda aytamiz, o'sha soliq orqali iqtisodiyotga ta'sir o'tkazib turishi kerak degan fikrni iqtisodiy nazariyada ham bergandik. Aynan davlat o'z boshqaruvini amalga oshirarkan davlatning ham o'ziga yarasha bir qator aytaylik nima deymiz iqtisodiy ijtimoiy vazifalari bor. Birinchisi mesela biz soliq to'laymiz, to'g'rimi? O'sha soliq to'laymiz. Ya'ni biz o'zimizni ulushimizni berib turibmizmi? Davlat bizga nimalar qilib beradi? Davlat birinchidan mudofaa deymiz. Mudofaani ta'minlab qo'yish kerak. Ya'ni bu davlatning bitta xizmati, aholi uchun xizmati. İkincisi tinchlik, xotirjamlikni, ijtimoiy tartibni ta'minlash. Mana ichki ishlar orqali deymizmi endi. O'sha tinch, xotirjam bo'lishimiz kerak-da endi. Yani endi ko'pchilik mamlakatlarga borsak, rivojlangan mamlakatlarda ham hatto hamma vaqtda mana Amerikada, Qo'shma Shtatlarda ko'rdik-ku o'sha politsiya bilan turli aholining o'rtasida nizolar kelib chiqqanligi. Keyingisi mana obodonchilik va sanitariya gigiyena ishlarini bajarish deymiz. Ya'ni sanitariya gigiyena mana pandemiya sharoitida ko'ryapmiz. Qancha ishlarga davlat pul ajratyapti. Ya'ni o'sha narsani aholidan pul yig'ib chiqayotgan yo'q, o'zi qilyapti. Keyin davlatni idora qilish, davlat xavfsizligini ta'minlash, ekologik muhitni asrash, tabiiy boyliklarni himoya qilish, ommaviy savodxonlikni ta'minlash ham davlatning bitta xizmati ekan. Shuning uchun qaraymiz, faqat o'sha kitob o'qishga targ'ibotlar yoki elektron kutubxonalarning ochilishi, ularni moliyalashtirish ham aynan davlatning nimasi. Rivojlangan mamlakatlarda ham, masalan, jumladan Qo'shma Shtatlarda ko'rganimiz public library degan narsa bor, ya'ni o'sha jamoat kutubxonasi, har bir qaysidir hududda bitta jamoat kutubxonasi bor. Borsangiz, kitob olasiz, kitob tanlab olishingiz mumkin. Agar topolmagan kitobingiz qayerda borligini ham aniqlab berishadi yoki kompyuterlar qo'yibdi. Siz mesela hozir mana talabalarimiz dod voy deydi, ha, men internetim yo'q deydi-da, mana O'zbekistonda ham xuddi shu narsa qilindi. Nimaydi? Access pointlar deymiz, access pointlar tashkil qilindi. Ya'ni har bir tumanda internet jamimizni velosipedga mining yoki odatda 2000 3000 tursa kerak, endi rayonga boradigan taksilar minasiz, borasiz, manzilni bilib olasiz, kirasiz. Kompyuterdan internetdan buni modul orqali bizni ma'ruzani eshityapsizda. TDSP'ni ma'ruzasini eshityapsiz. Qolganlar nima qiladi? Ha, men dedi 50 mingga yoki 10 mingga, 100 mingga megabayt sotib olishim kerak. 10 mingda yo'q, bo'ldi, darsga kirmayman. Tamam. U yechim emas-ku. Endi o'sha ommaviy savodxonligini ta'minlash uchun davlat shunaqa access point deymiz, ya'ni internet darsxonalarini tashkil qilib berdi. Keyingisi mana nochorlarga yordam berish, ularni ijtimoiy himoya qilish kabi ishlar ham kiradi ekan. Ya'ni kam ta'minlanganlar deymiz, ularni himoya qilish, ta'minlash va yana ijtimoiy himoya qilish, buni kambag'allikdan chiqarish, temir daftar degan narsalarda eshitib turibsizlar, ko'rib turibsizlar-da. Bu ham bitta davlatning ijtimoiy vazifasiga kiryapti. Soliqlar haqida alohida fan o'qiysizlar, shuning uchun men ko'p to'xtalib o'tirmayman. Shunchaki o'sha soliqlar boshqarish jarayonida uch vazifani bajarar ekan, ya'ni davlat xazinasiga pul tushirishni, iqtisodiy faollikni rag'batlantirishni, ya'ni faollik bo'yicha soliq pasaysa odamlar rag'batlanadi, agar soliq ko'tariladigan bo'lsa, o'sha motivatsiya to'xtaydi-dagi o'sha soha bizga kerak emas demak. Keyin aholining ayrim qatlamlariga, toifalariga imtiyoz berish, ya'ni o'sha soliqni bo'yicha imtiyozlar deymiz-ku, o'sha orqali soliq imtiyoz berib, ijtimoiy himoyalashni amalga oshiradi ekan. Subsidiyani ham boya gapirib o'tdik. Endi men har biriga to'liq to'xtalib o'tirmayman, chunki vaqtimiz ko'p ketib qoladi. Mustaqil o'qishlaringiz ham bor. Mana bu taqdimot yuklangan, tanishib olasizlar. Sanatsiya deymiz, sanatsiyani amalga oshirish qanday amalga oshiriladi? Umuman sanatsiya nima degani? Buni ham 2000-chi yillarda qishloq xo'jaligida juda ko'p bo'ldi sanatsiya, chunki qishloq xo'jaligi davlat uchun juda kerakli soha hisoblanadi. Istalgan rivojlangan mamlakat bu qishloq xo'jaligidan hech qachon voz kecha olmaydi. Shuning uchun faqat qishloq xo'jaligi degan ba'zi talabalarimiz ham chiqib qoladi. Hamma hatto Qo'shma Shtatlarga borib
Ahay State University'de men ta'lim olganman, Ahay Davlat Universitetida o'sha yerda qishloq xo'jaligi haqida gapiriladi-da. Chunki qishloq xo'jaligi aholini muhim bo'lgan oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlab beradi. Har kuni qishloq xo'jaligi mahsulotini yeymiz-ku. Keyingisi ijtimoiy ruhiy usullarga o'tamiz. Endi ijtimoiy ruhiy usullar bu qarang, biz yuqorida aytib o'tdik-a, o'sha majbur qiluvchi usulda buyruqlar haqida, ya'ni har narsaga buyruq chiqara olmaymiz. Manfaat usul bo'yicha har narsaga pulni to'lab bera olmaymiz. Nima qilishimiz kerak? Uchinchi yo'l bu ijtimoiy ruhiy usullardan foydalanamiz. Ya'ni odamlarga ruhiy ta'sir ko'rsatish. Ya'ni bu degani odamni ishontirish usuli degani. Odamlarni ishontirish orqali amalga oshiramiz. Endi ba'zan shunaqa holat bo'lib qoladiki, aytaylik, hali buyruq beraversangiz yoki qat'iy nima beraversangiz, asta-sekin bar istalgan odam degan ham yoqmaydi, asta-sekin nimalaringiz o'tmay qolishi mumkin. Moddiy bo'yicha hammaga cho'ntagingizdan olib pul ma deb beradigan bo'lsangiz, bu ham bo'lmaydi, chunki pulingiz yetmaydi. Ishontirishni amalga oshiramiz, ya'ni ishontirish orqali boshqarishni amalga oshiramiz. Bunda biz boshqarish sotsiologiyasi va boshqarish psixologiyasini bilishimiz kerak. Boshqarish psixologiyasi adashmasam, sizga o'tilyapti yo o'tiladi. Sotsiologiya o'tiladi. Boshqarish sotsiologiyasi deganda insonni ishlab chiqarish omillari bilan o'zaro aloqasi, jamoaning sotsial rivojlanishini rejalashtirish, mehnat jamoasini tarkib toptirish, xodimlarning tashabbusi va ijodiy faolligini oshirish kabi muhim muammolarni ko'rib chiqadi. Boshqarish psixologiyasi deganda esa kishilarning boshqarish faoliyatlarini, xususiyatlari, natijalarini aniqlashga xizmat qiladigan hodisalarni o'rganadi deymiz. U kadrlarni tanlashni, ularni joy-joyiga qo'yishni, topshiriqlarni, funksiyalarni taqsimlashda, xodimlar rag'batlantirishda, intizomni mustahkamlashda va hokazolarda qo'llaniladi. Endi men shu yerda bitta narsani aytmoqchiman, o'sha ishontirish usuli deymiz. Masalan, eng oddiy holatda aytaylik, bizda shunaqa bitta misol keltirsam bo'ladi, ilgari shunaqa holat bo'lardi. Talabalar shanbalik olib chiqish eng bizni qiynaydigan masala shu edi, chunki hali boshdan masalan buyruq beraversangiz ham, masalan odamni o'ziga ham yoqmay qoladi. Aytaylik, ularga aytaylik, qaysidir talabani aytaylik, men bora olmayman desa, cho'ntagingizdan to'lab taksi bilan shu joyga olib borasiz, ishlayotgan joyga. Lekin hammaga ham buni iloji yo'q. Keyin olib borganingizdan keyin rahbariyat aytadi, ha desak, dedi, soat 8dan boshlab kechqurun 6gacha talabalar o'sha yerda turish kerak. Bo'ldi, tamam. U qancha ish bajardi, u qiziq emas. Bu nima bo'ladi? U talabalarga aytsangiz, masalan, yaxshi ishlayotgan talabalar, hey deydi-dagi, ishni to'xtatadi-da. Chunki baribir kechgacha o'tirish kerak. Endi aytsak, hurmatli talabalar, mana ishni hajmi, shu ishni hajmini 1 soatda bajarasizmi, 2 soatda bajarasizmi? Bajarib ketaveringlar deb aytadigan bo'lsak, bunday qilaydigan, dedi, bola psixologiyasiga birin ta'sir qiladi-dagi. Rostami? Ha, rost. Bo'ldi. 1 soat ichida boyagi ishni tinchitib ketaveradi-da. Agar yo'q, kuni bilan o'tirasan desangiz, o'sha ishi ham qolib ketadi, bajarilmaydi. Quruq asabiylashib o'tirishingiz kerak. Ya'ni bu ham bitta boshqarishning bitta usuli. Endi sotsiologiyada axborot olish usullari quyidagichalar ekan. Hujjatli usul. Ya'ni hamma ishga kiritib mana anketa deymiz, o'sha zarur ma'lumotlarni beradi, o'sha ma'lumotlarni berganda o'shanga qarab ma'lumot olasiz. Yoki anketali usulim xuddi shunga o'xshagan. Anketa orqali javoblardan axborot olasiz. Intervyu qilasiz, ya'ni suhbat qilasiz deganda, bu intervyu degani suhbat degani inglizcha. Suhbatlashib ko'rasiz, o'sha axborot olasiz. Yoki kuzatib yurasiz, qani bilanchi qanday yuradi, yurish-turishi. Yoki sotsiologik eksperiment, tarqal tajribalar o'tkazish orqali ham xodimlarni sinab, keyinchalik rahbarlik lavozimiga qo'yish mumkin. Hurmatli talabalar, afsuski ikkinchi mavzumiz ham tugadi. Nazar uchun savollar berilgan. Savollar bo'lsa, mundaroq qarab berasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.